Assalomu alaykum Chorva dunyosi obunachilari. Chorva dunyo YouTube kanali rivoji uchun hissanglarni qo'shganingiz uchun oldindan rahmat. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Layklarni ayamanglar o'rtoqlar. Sizlarga shunaqa buzoqlarni chiqarishdan biz charchamaylik. Bugungi sanamiz 28-may, hafta kuniga chorshanba 2025-yil. Toshkent viloyati Qibray tumani Sho'romol bozori yonida video syomkamizni boshladik o'rtoqlar. Simental gibrid g'unajinimiz o'rtoqlar, 20 kunlik. Orqa oldilari bir xil, mana haqiqiy simental korobka o'rtoqlar. Mana 6 bosh buzog'imiz bor o'rtoqlar. 3 bosh erkak, 3 bosh urg'ochi. Mana Bushenskiy o'rtoqlar. Simentalimizni narxi 12,5 million so'm. Ya 13,5 million so'm, uzr. 13,5 million so'm. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi o'zimizdan o'rtoqlar. Hop. Mana bir kunlik nemisimiz. 2 kunlik buqacha. Chu, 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 chu. Mana suyagini, buzuvligini qaraylik uni. Mana sigirim bolasi tug'di, ikkita qilib qo'ying yoki uchta qilib qo'ying deydigan aka-ukalarimizga mana. Tani joni sog', sutga to'ygan polvon narsa desa ham bo'ladi, lekin bu 2 kunlik narsa o'rtoqlar. Hali bechora sut ichishga uspet qilmadi. Bu buqacha. Ekrandagi nomerlarimiz 24 soat aloqada. Libo payt telefon qilaveringlar. Bu buqacha o'rtoqlar, mana. Hali kimnelari ham tushmagan. Lekin живой vesiga 60 kilo chiqadi. 60 kilo. 50 kilodan to'shni og'ir o'rtoqlar mana. 12,5 million so'm O'zbekiston bo'ylab dastavkasi o'zimizdan o'rtoqlar. Bushenskiy 10 kunlik bo'lgan bu. 10 kunlikdan oshib qoldi. Xudo xolisa 1-2 haftalik bo'lib qoldi. 10 million so'm dastavkasi o'zimizdan, bu urg'ochi. Ikkinchi nemisimiz mana. Bu bir haftalik bo'lib qoldi. Dastavkasi o'zimizdan o'rtoqlar. 12,5 million so'm. Bunisi buqacha. Bu angusimiz mana. Bu ham 60 kilo chiqadi o'rtoqlar. Hali kinnaga tushmadi, 2 kunlik buzoq. Bunimizni narxi ham 12,5 million so'm O'zbekiston bo'ylab. Angus. 2 kunlik buzoq o'rtoqlar. Buqacha. Onasi rossiyskiy sigir. Angus urug' qo'yilgan. Bu degani Angus bilan rossiyskiy gibrid degani o'rtoqlar. 12,5 million so'm dastavkasi o'zimizdan. Sigiringizga qo'shib oladiganlar bo'lsa, 2-3 ta buzoqni katta qo'yiladi mani sigirim. Buzoqlarni qo'shadi, ayamaydi sutini deydigan aka-ukalarimizga. Olinglar, qo'shinglar, foydalaninglar xudo xolisa. Chorva dunyosida mana shunaqa zo'r-zo'r videolar chiqarishdan biz charchamaylik, sizlar like bosib obuna bo'lishdan charchamanglar. Oxirgi buzog'imiz nemis urg'ochi. 10,5 million so'm dastavkasi o'zimizdan O'zbekiston bo'ylab. Hop, 3 bosh urg'ochi, 3 bosh erkak buzog'imiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.